Assalomu alaykum. Bu videoni tezroq tayyorlab chiqarishga harakat qildim. Sababi ba'zi kuzatuvchilarim shunday yozishdi. Kanada immigratsiyasiga ko'p pul ketarkan, shuning uchun biz oldin pul yig'ib olaylik dedik va dasturlarga topshirmadik deb. Men esa faqat moddiy sabablardan immigratsiyaga topshirishingizni ko'p kechiktirmang degan bo'lar edim va sabablarni bu videoda tushuntirib beraman. Shuningdek, immigratsiyaga o'zi nech pul ketadi, buni birga ko'rib chiqamiz. Afsuski hozir Express Entry immigratsiya dasturi chet eldan nomzodlarni tanlamayapti, faqatgina Kanadada bo'lib ichkaridan topshirgan nomzodlarni tanlayapti. Ammo provinsiya programmalari ochiq va bilasiz, men doim bularga ham qarang deyman. Ayniqsa Saskatchewan programmalari va na immigratsiyaga va na pul to'plashga ko'p vaqt o'tkazib yubormang deyman. Sabablardan birinchisi bu yoshingizni katta bo'lishi va yosh ulg'aygan sari bilasiz, ball tushib boradi. Sabablardan yana biri raqobat ham ko'payib borishi va bu immigratsiya dasturlarini qiyinlashish ehtimoli. Keyingi sabab siz keraklicha pulni to'plagandan keyin ham bu programmalarda tanlanasiz degan garantiya yo'q. Va oxirgi va asosiy sabab bu, agar mabodo siz bu dasturlardan tanlansangiz, unda sizga hujjat topshirish uchun va to'lovlarni amalga oshirish uchun 2 oy vaqt beriladi. Rasmiy veb-saytda yozilishicha bu 60 kunlik vaqt. Bu degani, siz ballik tizimdan tanlanib olinsangiz, sizga ITA invitation to apply yoki taklifnoma jo'natishadi va bu taklifnomani olganingizdan keyin 2 oy ichida hujjatlaringizni onlayn yuklashingiz mumkin va to'lov amalga oshirishingiz mumkin. Bu etapda hammasi onlayn, sayohat qilishingiz shart emas. Sog'liq testlari yoki medical exams ham hamma joyda bor, xususan O'zbekistonda ham bor. Endi nech pul ketishini bilish uchun keling, bu hujjatlarni va to'lovlarni ko'rib chiqamiz. Men asosan to'lov talab qiladiganlariga to'xtalaman va bir kishi uchun hisoblayman, chunki bu kerakli bo'lgan minimum. Agar sizni oilangiz bo'lsa yoki farzandlaringiz bo'lsa, bu to'lovlar o'zgarishi mumkin, lekin men mumkin bo'lgan minimumni, ya'ni bir shaxs immigratsiya qila oladigan darajada bir shaxs uchun hisoblab ko'rsatmoqchiman. Buning uchun ITA'dan keyin kerak bo'ladigan hujjatlarni ro'yxatiga qaraymiz va qanday to'lovlar bor, bunga ham qaraymiz. Avvalambor immigratsiyaga topshirishdan oldin kerak bo'ladigan hujjatlar va xarajatlar bor. Bular ikkita. Birinchisi bu til, ikkinchisi bu diplomni evaluatsiyasi yoki akkreditatsiyasi. Mana bu yerda ham ko'rishingiz mumkin. Documents for your profile va birinchisi language test results, ya'ni tilni rezultatlari. IELTS'ni xarajatini bilish maqsadida men oldin Toshkentda IELTS narxi nech pul deb googladim va menga shuncha so'm miqdori chiqdi. Bu so'mdagi miqdorni Kanada dollarida hisobladim va Google menga taxminan 221 Kanada dollari bo'ladi deb chiqarib berdi. Shunga IELTS'ga masalan 221 dollar deymiz. Shuni ham aytib o'tishim kerak, barcha hisoblar Kanada dollarida, chunki rasmiy veb-sayt Kanada dollarida to'lov qilishingizni talab qiladi. Shuning uchun hisoblarni Kanada dollarida amalga oshiraman. Amerika dollarida bu miqdorlar sal pastroq bo'lishi mumkin, chunki 1 AQSh dollari 1.3 Kanada dollariga teng. Keyingi to'lov, ko'rganingizdek, bu diplom evaluatsiyasini to'lovi. Men buni o'zi WES veb-saytidan tekshirdim, chunki biz diplomlarimizni WES orqali evaluatsiya qildirganmiz va hozirgi narxlarga ko'ra veb-sayti 240 Kanada dollarini ko'rsatyapti. Bu miqdorni ozgina oshirishimiz ham mumkin, chunki pochta xarajati ketishi mumkin. Lekin agar o'zini IELTS bilan qo'shadigan bo'lsak, bu 240 dollar plus 221 dollar, bu taxminan 461 Kanada dollari bo'ladi. Ammo pochtani ham hisobga olgan holda, masalan, taxminan 500 Kanada dollari deylik. Ya'ni immigratsiya dasturiga topshirish uchun, masalan, Express Entry'ga boshidan sizga o'zi 500 Kanada dollariga yaqin mablag' kerak bo'ladi. Bu to'lovlarni oldindan bo'lishini sababi, albatta, biz agar IELTS balimizni bilmasak yoki diplomimiz aniq bir darajada evaluatsiya bo'lmasa, unda u natijalarni bilolmasdan topshira olmaymiz ballik tizimga. Shuning uchun u pulga kirish uchun yoki hovuzga kirish uchun IELTS balimizni oldindan bilishimiz kerak va diplomlarimizni ham oldindan tasdiqlatishimiz kerak. Bu ball hisoblash va topshirish bo'yicha mening yana boshqa videoyim bor. Agar sizga bu mavzu yangi bo'lsa, oldin u videoni
ko'rishingizni tavsiya qilaman. U videoni ssilkasini bu videoni tavsif qismiga qo'yib qo'yaman va uni ko'rgandan keyin masalan ko'proq ma'lumotga ega bo'lib, bu to'lovlarni ko'rishingiz mumkin. Endi keyingi xarajatlar bu siz tanlanganingizdan keyingi xarajatlar. Masalan, medical exams, ya'ni sog'liq testi bor. Men Toshkentdagi tibbiy test narxini veb-saytidan tekshirdim. Shu veb-saytiga kirib, agar ozgina pastga tushsangiz, shu yerda narxlar bor va biz bir shaxs uchun, katta bir shaxs uchun ko'rib chiqayotganligimiz uchun ko'rsangiz bo'ladi. 15 yoshdan kattaroq bo'lganlarga bu 242 dollar. Umid qilamanki, bu Kanada dollarida bu narxlar, chunki hozir Kanada bo'limida turibman va buni Kanada dollari qilib hisoblamoqchiman. Agar bu medical exam miqdorini tepadagi miqdor bilan qo'shadigan bo'lsak, ya'ni 500 dollar bilan, unda umumiy 742 dollar chiqadi hozircha. Bu yerda ba'zi hujjatlar bor, masalan, police certificates, ya'ni militsiyadan qog'oz. Bularni men unchalik hisoblamayman, chunki menimcha xarajatlari juda ham ko'p emas, yoki masalan, zaks qog'ozlar bor, hozir ko'ramiz ularni ham. Shuning uchun ularni to'lovlari unaqa katta bo'lmaganligi uchun men ularni hisoblamayman, narxlarini ham aniq bilmayman so'mda. Keyingisi proof of funds bor. Men bunga hali qaytaman, chunki bu xarajat emas, balki shunchaki statement, ya'ni bu pulni ko'rsatib bildirishingiz kerak. Shuning uchun boshqa to'lovlarga qarab chiqmoqchiman. Agar pastga tushadigan bo'lsak, ba'zi narsalar bor, masalan, digital photos yoki rasmlar bor. Agarda siz advokat bilan ishlayotgan bo'lsangiz, u advokat, agent yoki representativni o'zini formalari bor, ularni agar to'lovlari bo'lsa, u to'lovlar bo'lishi mumkin. Lekin biz u to'lovlarni masalan qilmaganmiz, chunki o'zimiz qilganmiz va boshqa hujjatlarga ham ko'p pul ketmagan. Masalan, bu yerda zaks qog'oz bor, undan tashqari agar ajrashgan bo'lsangiz, sertifikat yoki qog'ozlar bor. Ba'zan bo'lishi mumkin, masalan, agar asrab olingan farzandlar bo'lsa, shu kabi. Ya'ni asosan bularga unaqa katta xarajat ketadi demagan bo'lar edi. Bundan keyingi katta xarajat bu o'zi application to'lovi. Bu application to'lovi ikki qismdan iborat. Birinchisi bu processing fee, ya'ni sizni hujjatlaringizni ko'rib chiqish to'lovi va visa puli. Bu application to'lovlari o'zi rasmiy veb-saytda ham bildirilgan va ko'rsatilgan. Masalan, bu ikkalasi hisobga olingan holda umumiy application narxi 1325 Kanada dollari va shunday narsa ham bor. Bu ikki qismdan iborat bo'lganligi uchun 825 dollarlik qismni, ya'ni application ko'rib chiqilish to'lovini hujjat topshirayotganingizda to'lashingiz kerak, u 2 oy ichida. Ikkinchi qismni esa viza pulini, bu 500 dollar mana bu yerda ko'rsatilgan, uni xohlasangiz keyin ham bo'lib to'lashingiz mumkin. Ikkalasini o'zi birga to'lang deydi, chunki masalan, xudo xolisa agar applicationingiz ijobiy yakunlansa, sizga yana viza puli uchun alohida pul jo'natib, bu umuman jarayon uzab ketmasligi uchun sizga aytishadiki, boshidan 1325 dollar to'ladi. Agar lekin bunga imkoningiz bo'lmasa boshida, unda 825 dollar to'lab turishingiz mumkin va sizni applicationingiz oxiriga yetib o'tding va viza uchun pasportingni jo'nat deyishganda, ya'ni viza chiqayotgan paytda unda yana 500 dollar to'lov amalga oshirishingiz mumkin. Endi hozirgacha umumiy xarajatlarni chiqaradigan bo'lsak, unda bu boshdagi 742 Kanada dollari edi va plus bunga application fee va visa fee dedik 1325 dollar va to'plam 2067 dollar bo'ladi. Aytaylik, bu 2100 Kanada dollariga yaqin bir mablag' deylik buni. Shu o'rinda agar siz PMP, ya'ni provinsiya nominatsiyalari programmasi orqali o'tgan bo'lsangiz, unda u nominatsiya uchun yana alohida pul ketishi mumkin. Bunga qo'shimcha ravishda biz masalan faqat express entrydan o'tganligimiz uchun faqatgina bu mablag'ni to'laganmiz, lekin sizda agar nominatsiya bo'lsa, u nominatsiyaga qo'shimcha pul ketadi. Uni miqdori provinsiyadan provinsiyaga farq qilishi mumkin, lekin o'rtacha olganda taxminan 1500 Kanada dollari atrofida miqdor degan bo'lar edim. Endi proof of funds'ga qaytadigan bo'lsak, bu yerda bildirilgan proof of funds. Siz Kanadaga immigratsiya qilayotganda Kanada davlati sizni yoningizda yetarlicha pul bo'lishini istaydi. Ya'ni eng kamida birinchi oylarda oyoqqa turib olganingizcha va buni o'zini alohida miqdorlari bor. Bu miqdorlarni sizdan qayergadir to'lashingizni yoki o'tkazishingizni istamaydi, shunchaki bankdan buni tasdiqlovchi bir hujjat yoki bank statement istaydi. Agar bu miqdorlarga qaraydigan bo'lsak, mana bu yerda miqdorlar
bildirilgan va biz bir shaxs uchun ko'rib chiqayotgan bo'lganligimiz uchun bir shaxs agar kelayotgan bo'lsa 13213 Kanada dollari bo'lishi kerak hisobda va aytib o'tganimdek bu hisobda ko'rsatilish yetarli. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, siz xarajat qilishingiz kerak bo'lgan miqdor taxminan 2100 Kanada dollari atrofida va shuningdek yana bank statementda, ya'ni bank hisobda 13000 Kanada dollariga yaqin miqdor ko'rsatishingiz kerak va bu miqdor masalan ita chiqqandan keyin ham qo'yishingiz mumkin. Masalan bizga ita chiqqandan keyin qo'yganmiz va u 2 oy mobaynida, ya'ni biz hujjatlarni oxirigacha topshirguncha u yerda turib turgan va oxirga yaqin bankdan statement olib, uni ham qo'shib hujjatlarni birga topshirganmiz. Va bu miqdor yana u butun hujjat jarayoningiz, immigratsiya jarayoningiz oxirigacha yetguncha u bankda turib turishi kerak. Endi u ikkinchi bankdagi miqdor sal kattaroq ko'rinishi mumkin. Masalan, ammo tasavvur qiling, siz ITD tanlandingiz, bu yuz minglarcha inson orasida siz tanlandingiz degani va masalan, sizga u mablag'da kimdir yordam berib tursa, aytaylik bu qarindoshlar bo'lsin, bu ota-onangiz bo'lsin yoki bu balki do'st va tanishlar bo'lsa, unda siz Kanadaga kelganingizdan keyin bu miqdorni bir necha oy ichida va balki bir necha hafta ichida ham topishingiz mumkin. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganim, albatta xarajatlar va pul inobatga olinishi kerak, ammo immigratsiya jarayonida bu asosiy muammo bo'lishi kerak emas. Immigratsiyani uzatishda esa asosiy masala pul emas, balki qanday qilib u immigratsiya balimni ko'taraman va qanday qilib tez orada tanlanishim mumkin asosiy masala va e'tibor bunga qaratilishi kerak. Tanlangandan keyin esa qolgani unaqa katta muammo emas, albatta boshidan ma'lumotlarni to'g'ri bilgan bo'lsangiz. Umid qilamanki, bu video to'lovlar va xarajatlar haqida ozgina oydinlik kiritdi. Bu videoda ishlatilgan barcha veb-sayt ssilkalarini videoni ostida qoldiraman. Boshqa ma'lumotlar uchun meni kuzatib borishingiz mumkin. Ishlaringizda rivoj tilab qolaman. Keyingi safar ko'rishguncha.